ishni talab etadi. Xususan havo haroratining isishi haydovchilarda uyquchanlik va charchoq chaqirishi inobatga olingan holda ular birma-bir to'xtatilib hushyorlikka chaqirilmoqda. Tezlikni me'yordan oshirmaslik, qarama-qarshi harakatlanmaslik, xavfsizlik kamaridan foydalanish hamda transport vositasining texnik jihatdan soz bo'lishiga ahamiyat qaratish haqida ogohlantirilmoqda. Bo'lasiz. Romelda o'z boshimcha yechish yoki turli ashyolar bo'lmasin. Haydovchilarning majburiyatlari aks ettirilgan buklet hamda eslatmalar tarqatilib, yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishlari ta'kidlanmoqda. Shuningdek, qarzdorligi bo'lgan transport vositalari tegishli tartibda to'xtatilib, jarimalari o'z vaqtida to'lanmagan avtomashinalar jarima maydonchalariga joylashtirildi. Jarayonda bir qancha qoidabuzarlik holatlari ham aniqlandi. Mana bu Isuzu rusumli transport vositasi haydovchisi yuk mashinasining texnik holatiga umuman ahamiyat qaratmagan. Samarqand Buxoro yo'nalishida harakatlanib kelayotgan mana bu haydovchi o'zi yo'l qo'ygan huquqbuzarligi tufayli o'ziga ortiqcha tashvish orttirdi. Kobalt rusumli transport vositasini to'xtatishilganda haydovchilik huquqiga ega emasligi, ya'ni haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay turib, shu transport vositasini boshqarib kelganligi ma'lum bo'ldi. Fuqaroga nisbatan yo'l harakati qoidalarining 7-bandiga asosan chora ko'rilib, transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi.